Noodatiy ko'rinish va noodatiy aromat. Louis Vuitton brendidan Simfonia atiri. Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan Aromat Stylist Dilshod. Qo'limdagi ushbu aromat Fransiya brendiga tegishli bo'lgan Louis Vuitton brendi. Atirning nomi esa Simfonia deb nomlanadi, ya'ni musiqa asari ma'nosida kelgan bo'lsa kerak. Nimaga bunaqa nom berilgan? Bilmadim, menimcha ushbu aromatni sevgan chog'ingizda go'yoki musiqa eshitganda yengil musiqalarni eshitib ko'rasiz-ku, miyaga orom beruvchi, tinchlantirib qo'yuvchi aromatlardan. Shunaqa tinchlik berib qo'yadigan, sokinlik berib qo'yadigan atirlardan bo'ladi. Juda-juda svezhiy forlardan. Juda mazza qilasiz. Boshqa Louis Vuitton kolleksiyalaridagi atirlarga umuman o'xshamaydi. Umuman olganda Louis Vuitton atirlari doim qimmat bo'lib kelgan, sifatli tarzda boshqacha atirlarni o'z mijozlariga taqdim etib kelgan. Bu aromati ham albatta chetda qolmadi. Juda-juda ko'pchilikka yoqib borayotgan forlardan biri sanaladi. 2021 yilda tashkil topgan. Atirning stoykisi uzoq bilan oshib borsa, bir sutka mobaynigacha turib beradi. Bu maksimal darajada stoykisi bo'ladi. Lekin hidining yengilligi, svezligi, bu hid juda bir boshqacha tarkibda qilinganligi albatta sizni befarq qoldirmaydi va shu bilan birgalikda hamma fasllarda bemalol ishlatsangiz bo'ladi, unisex bo'ladi, erkak va ayollarga birdek tushaveradi, mazza qilib ishlatasiz. Atirning ko'rinishi juda noodatiy bo'ladi, ko'rishingiz mumkin. Marhamat, qopqoqlari o'zgacha uslubda qilingan, mana bunday shaklda olinadi va albatta magniti bor, mana bunday shaklda yopiladi. Juda noodatiy. Atirning tarkibi esa bu sirlicha qolgan, hamma tarkibini ham ko'rsatib o'tishmagan, chunki atir noodatiy bo'ladi va hammada ham uchratavermaysiz. Eng qizig'i va eng qo'nchisi va yangiligi ham shunda bo'ladi. Barcha odamda ham ko'rmaganingiz uchun o'zingiz sepib yursangiz, ko'plab do'stlaringiz orasida ajralib turasiz deb olasiz. Juda svezhiy. Erkak ayollarga birdek tushaveradi. Tarkibida shunchaki bergamot, imbir va greyfrut notalari ko'rsatib o'tilgan, hammasi ham ko'rsatilmagan. Atir sepganingizda va yana shu bilan birgalikda nordon olmaga o'xshash hidlarni ham uchratishingiz mumkin. Juda svezhiy, barcha fasllarda albatta mos tushadi. Shu bilan birgalikda 10 ml quydirib ishlatib ko'rishingiz ham mumkin. 10 ml ham bir oylarga yetadi. 150 ta, 160 ta sepish bo'ladi. Dastlabki xizmatimiz butun O'zbekiston bo'ylab mavjud. Louis Vuitton Simfonia.